Кийин мынандай хай-тек dizayndagi metrajlarimiz keldi. Bu da sifati yaxshi, mana sizlarga men yaqindan ko'rsatayim, mana. Mana sovoqlar do'naton sovoq. Mana oqsoq bo'lib turibdi. Buni desangiz boshqacha, mana qarang. Mana. Buni desangiz yana oqsoq. O'ng terisini qarab to'shasa, вообще zo'r turadi mana. Bu yoqdan boshqacha bo'lib turibdi. Bu yoqdan boshqacha ko'rinadi. Qalinliklari yaxshi. Biz xonqallarga o'xshab voy voy 1,5 santi, 2 santi deb aldamaymiz. Bir 0,8lik. To'qilishlar ajoyib chiqqan mana. Kesgandan keyin shu yerlarni tigib taxlab uzatib beramiz. 1 kvadrat metri 120 ming so'm. Bu sovog'ini mana yaxshilab qarasangizlar, ko'rinib turibmi? Poliester degan sovoq bo'ladi bu. Keyin shuning arzoni bo'ladi mana bu ham shu yerda. Mana high-tech, bu chaqmoq dizayn bu. Chaqmoq McQueen degani bu. Bu mana yuqoriroq, bu sintetik bo'ladi mana. Bu sintetik mana, искусственный sovoq. Bu akril bu mana. Mana dona-dona to'qilgan, tig'izligi tig'iz bu. Buga nisbatan. Buni kvadratini 70 ming so'mdan beramiz. Bu kvadrati 120 ming so'm. Kelishtirib beraman. Boshqada gilamlarimiz bor mana. 4ga 7, 4ga 6,5, 4ga 6, 4ga 5,5liklar. Mana 4ga 5,5. 4ga 5liklar. Mana 4ga 4,5liklar mana. Bular 4ga 4lik tayyor gilamlarimiz mana shular. Kvadrati 70 mingdan boshlanadi, tap 200 minggacha bor. Ipak gilam deganlarga ipak gilamlar bor mana. 3,5ga 5, 5,5, 6 ipak sovoqli mana. Jo'natma sovoq bu da. 120 ming kvadrat qalini. Yana qaptallarida kojasi bor, sachoqli gilam. Bu yoqda da mana gilamlarimiz bor. Bular 3,5ga 4dan 3,5ga 8 gacha bor. Oq svetmi, бордовый svetmi, osmon ko'k deysizlarmi, темный синий deysizlarmi, farqi yo'q, topib beraveramiz. Mana темный синий rangi. Молочный цвет mana. O to'rlarda yana бордовый цвет lar ham bor. Kelishtirib beramiz. 90dan 901 3904, otim Umid. Avtosalon ko'chadagi gilam do'kon, eshikning oldida chertakli lavo turadi. Kelaveringlar. Naqd pul, plastik, kredit farqi yo'q, beraveramiz.